Tanla. Ha? Tepasidagini tanla. Nimaga tepasidagini tanlayman? Nima o'zi bu? Yevropaga sayohat. Tilla, tilla va tillani tanlayotgandim. Bilaman man nima tanlashni. Shahlo, man bor pulimni sayohatga sarflab bo'ldim, tushunyapsanmi? Manga aytmasdan olgan bo'lsangiz, o'zingizni muammoyingiz. Man tillani tanladim. Tilla olib berasiz endi menga. Menga qarang. Misol uchun men tillani taqsam hamma ko'radi. Yevropaga borib kelganim kim ko'radi? Tilla har doim men bilan bo'ladi. Keyin men tillani taqsam o'zim mazza qilaman. Yevropaga borsam siz ham mazza qilasiz. Menga yoqmaydi bu narsa. Xullas tilla olib berasiz. Shahlo, hozir mani pulim yo'q tilla olib bergan. Bor pulni biletga sarflab yubordim. Man zo'r joyda bilaman, yuring. Mana asl zarda aytdim, bu yerda juda katta скидка bo'lyapti. Doim shunaqa katta pulga tushirasan. To'xta. Asal. Katta xolangni uyga hammasini ushlab tashlayapsan. Olamizda chunki. Shahlo, mani uncha naqd pulim yo'q hozir. Asl zarda bayramona taklif aksiyasi ketyapti. Agar mana shularni naqd pulga oladigan bo'lsak, 20% gacha chegirmasi bor. Eshitdim, fintech orqali 15% ekan, Aslzal moliyalashtirsa 5% ekan. Xullas, olib berasizmi? Yo'q. Yur dedim. Yo'q, olib berasiz. Ketamiz. Olaman baribir tilla. Yevropaga ketishimiz kerak biz. Yevropaga 31 dekabr kuni ketamiz. Bu aksiya 8 dekabrda 31 dekabrgacha amal qiladi. Hali vaqtimiz bor. Olib bering, olib bering, olib bering. Mana bu tillingiz, bu esa подарка si. Shahlo, bu nima? Asl zarda tilla olsangiz подарка qo'shib berishadi. Sen o'sha olib bo'ldingmi? Sen qanaqa qilib ulguysan hamma narsaga? Man cho'ntagimdagi pulimni ham. Pulimni ber. Ana.